Vay, məni sevmədi, qucaqlamadı, öpmədi, mənə padarka vermədi. Vay, mən ona 100 dollar verdim toyiga, o mənə 200 dollar qılıb qaytarmadı. Çox halatlıdı. Hələ bu gən nəsə emas, bolmagan nəsəyə sıxılışar. Yo, dünya hamısı oson və yüngül deyib etişi başladım və ondan keyin gumondi, gumon imondan ayıradı deyib. A bizə gumonumuzu tozalamasak, bizə insanlar haqqında siz etdiniz. Mən erimi yangitdan kəşf qıldım deyirsiz. Hər səfər negativ fikir gəldikdə, значит, mənim yanımda şeytan kəvətdə. Oşa qızınla sən jinsinlikni öyrəngən deyəndə? Əslində kim öyrətdi? Oşa holatdan çıxa olgan. Köçədə ketibsən, başdan oyaq ringin qıb qoyuşadı. Tik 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 tik. Vay, kiyəganına qara. Vay, mamna qoyan. Vay, şu yam hicab. Vay, mamna qap. Agar katta qarzga botgan bo'lsa, qaman chiqqan bo'lsa qiz u. Agar o'ynashini chochidan borib yursa qiz u. No, mani qarindoshlarim rosa g'ibat qilgan. Zato men sog'lomman. İnşallah Alloh bizga nimani tafakkurimizga bersa, o'sha haqida gapiramiz va o'ylaymizki, sizlarga juda ham manfaatli bo'ladi. Assalomu alaykum. Bugun biz yana navbatdagi podkastimizni boshlash uchun qizlar bilan yig'ildik va bugungi eng qiziq narsani aytib beraman hozir sizlarga. Har doimgidek na tayyorlandik, na oldindan nimanidir rejalashtirdik. Inshaalloh Alloh bizga nimani tafakkurimizga bersa, o'sha haqida gapiramiz va o'ylaymizki, sizlarga juda ham manfaatli bo'ladi. Lekin bizda tema bor. Demak, temamiz hozirgi kunda avjiga olayotgan insonlarning ichida eng katta dushmani bo'lgan o'zi, ya'ni negativ fikrlari va yomon gumonlar haqida gaplashamiz bugun. Ko'p keladi bu shunaqa savollar? Bizda ham. Chunki hammada bo'ladi-da, o'zingizda ham bo'ladi. Shunaqa holat bo'lganda o'zimda bir kuni negativ fikrlar dedim, yomon gumon, yopishqoq fikrlar deylik-ya, mana shu bo'lgan-bo'lganda kechasi bilan uxlamay chiqqanman-da. Uxlagim kelyapti, lekin miya ishlayapti-da. Nimadan ishlaydi? Yomon narsani o'ylayverishda. U keyin bir kuni keladi-da, stop qiladi. Mazani inson mazasini qochiradi. Hech shunaqa bo'lganmi? O'zi negativ fikr insonni qanchalik hayotiga ta'sir qiladi? Yomon gumonlar qanchalik ta'sir qiladi? Yana bitta narsa bor-da, faqat gumoningni to'g'ri qilsang yoki fikringni to'g'ri qilsang, sof qilsang, seni hayoting chiroyli bo'lib ketaveradi deb aytsak, bu insonlar uchun juda ham lof narsaga o'xshaydi. Lekin siz u biz faqatgina qalbimizni isloq qilish va fikrimizni to'g'rilash bilan bandmiz. To'g'rimi? O'sha bilan biz hayotimizni chiroyli qilib va qanchadir insonga ustozlik, o'qituvchilik qilish jarayonidamiz hozir. Endi sizlarni qanchalik bunga qo'shilasizlar? Fikringlar qanaqa? Negativ fikrlar va yomon gumonlarni yo'qotish insonning hayotini qanchalik yaxshi qiladi, rivojlantiradi? O'zi aslida ayollarni hayotidagi muammolarga qarasak, ko'p holatlarda hali bo'lgan narsa emas, bo'lmagan narsaga siqilishadi. Ya'ni xayolan tasavvurda o'sha yomon gumonlar sababli, masalan, turmush o'rtog'i, moliyaviy holati, oiladagi munosabatlari yoki kasbi haqida yomon tushunchalarni o'zimiz paydo qilib, shularga ishonib, bo'lmagan narsaga siqilib o'tiramiz. Aslida hali bo'lmagan real hayotda. Ikkiga u qanchalik hayotga kirib keladi-da, chunki chaqiramiz mana shu narsani, mana shu narsaga o'zi vaziyatga munosabati qanaqa bo'lsa insonni, shu vaziyat unga keyin yana ham kuchayib kirib keladi hayotiga. Ongida o'zimiz dastur beramiz, ongga buyruq beramiz, shu narsa hayotimizda bo'ladi. Lekin savol, endi o'sha negativlarni qanaqa haydash haqida bugun yechim topishimiz kerak. Oldin ildizlarini bir ko'rib chiqaylik, keyin yechimlarga o'tamiz. Qattan chiqadi ular. Shadisha, sizda ham auditoriyangizdan ko'p keladimi shunaqa savol? Auditoriyadan ham keladi, o'zimni ham hayotimda juda ham ko'p bo'lgan. Ruslarda bitta gap bor. Podobnoye pritягивает подобное degan. Qo'rqqaningiz oldingizga keladi, chunki nimaga? Qo'rquvga, o'shunaqa noto'g'ri gumonlarga ko'p kuchimizni va energiyamizni beramiz. Men o'zimni hayotimda misol qilib aytaman. Bu narsani balki birinchi marta aytayotgandirman, balki oldin aytganimni esimda yo'q. Xullas, har doimanda qo'rquvim va noto'g'ri gumonlarim bo'lgan birinchi turmushimda-da. Bu to'chni ikkinchi xato oladi va mumnaqa deb psixosinlar yo'q joydan. Kech kelsa ham hozir mumnaqa bo'lsa kerak, yoki telefonni ko'proq o'ynasa ham mumnaqa bo'lsa kerak, gumon-da, gumon imondan ayiradi. Charchatadi. Charchatardi. I kerakli joyga menda quvvatim bo'lmasdi, chunki quvvat noto'g'ri joyga ketyapti. Juda ham negativni fikrlaydigan bo'lib qolganman. Bu narsa asosan postlerodovaya depressiya deydi-ku, o'sha paytda menda juda ham kuchayib ketib qolgandi. Aynan o'sha paytda ham
mashinaqa sinovli vaziyatlar bo'lganda o'sha qo'rqqanim kelgan. Juda ham oddiy narsalarni ham anu kattalashtirib, negativni o'ylaydigan bo'lganman. Kimdir noto'g'ri qarab qolsa ham menga tegib qolardi. Shu darajaga borganman-da. Va bu narsa noto'g'riligini tezda fikrlarimni o'zgartirib, o'z ustimda ishlamasam yanada tubanlikka ketishimni bilganman. Yana bitta narsa, miya qancha ko'p shunaqa negativ fikrlarga, yomon yoki noto'g'ri gumonlarga ko'p o'ylanib, treniruvka qilgan sari bu narsa oshadi. Zo'r texnika bor. Bitta negativ keldimi, 10 ta pozitiv fikrga miyani treniruvka qildirish kerak ekanda. Shundan keyin sekin-sekin shunaqa negativ fikrlar, yomon gumonlar sekin-sekinlik bilan yo'qolib boradi. Bittada o'zgartirish iloji yo'q. Sizda xo'jayiningizlar xiyonat qilyapti degan gumon kelganda, o'rniga menga vafoli, menga hozir ishlab keladi. Hozir misol uchun nimadir oila parvarlik ishlari bilan yuribdi degan 10 ta shunaqa fikr olib kelish kerak. Qo'rqqanga qo'sh ko'rinadi deydi-yu. Mana shu gapga ham qo'shilaman. Biz o'zimizni kattalashtiramiz. Oddiy narsani ham. Biz ayollar juda ham fantaziyalarimiz zo'r. Zo'r narsalarni fantaziya qilib, o'sha narsaga ishonib, bo'layotganlarni his qilib o'tiramiz. Yo'q narsaga. Eng dahshatiyamiz shu aslida. Farzandli bo'lish jarayonida ham yomon gumonlar bo'ladimi? Qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi? Qanaqa tug'iladi, o'g'il bo'lib qoladimi, qiz bo'lib qoladimi? Bo'ladi shunaqa narsalar ham. Endi bo'ladi bu narsa. Nu bu o'sha boya Shodiyona aytganlaridek, qanchalik darajada o'zingizni miyingizni trenirovka qilganingizga bog'liq. Tim bo'lsa, menda nima desam, anu любопытный Varvaraman. Har bitta gumonni qattan kelib chiqishi, u gumonni sabablarini, mana shunaqa birani hamma narsani chuchuk-chuchuk nuqtalarigacha o'rganish yaxshi ko'radigan odamman. Nimaga ekan degan narsa menda juda ham kuchli. Вот mana hozir 2 ta ekspert masalan aytishyapti, что yo'q narsani tasavvur qilamiz. Boya siz savol berayotganingizda aytyapsiz, biz ustozlik qilyapmiz, to'g'risida insonlarga o'zimizni tajribamizni o'rgatyapmiz. Aslida kim o'rgatadi? O'sha holatdan chiqa olgan. Birinchidan. Ikkinchidan biz u insonlarga aytyapmiz, "Hey, gumoningni to'g'irla." To'g'ri, biz qildik, yedik ta'zirini, devordan boshimizdan g'urramiz chiqdi. Sen qilma, ke biz muvaffaqiyatga erishdik, biz baxtni his qila oldik, gumoningni tozala desak, net. Sallaga o'tirib olib gapirish oson. Ладно. Тогда sizlar qanday yashash xohlasangiz, podsознательно o'shanda o'tiraveringlar. Bitta narsani insonlar tushunish kerakki, dengizga cho'kayotganda o'zingni o'zing qutqarmasang, hech kim qutqarmaydi, chunki cho'ktirayotgan o'zing. O'zing suzishni bilmading. Tushunasizmi? Inson mana shu narsani o'zida to'g'irlashi kerak. Ato shu menbi o'g'il farzand bo'lish, qiz farzand, men shu darajada уже sinadim, analiz qildim, konsultatsiyalarimda, darslarimda ayol kishi agar erkak mehriga, erkak himoyasiga, erkakni e'tiboriga zor bo'lsa, ich-ichidan ehtiyoj bo'lsa, o'g'il farzand tug'iladi. Miyamiz organizmni boshqaradimi? Aynan Y-ni tortib olish kuchayar ekan. Bizani tuxumdonlarda. Уже нормальный такой, более кокетливый пайтизде или уже стабильный o'zingizni o'sha ayolligingizdan qoniqqan paytingizda или там ayoldek o'zingizni his qilayotganingizda qiz farzand tug'ilar ekan. Kibotda erkakni ehtiyojiga ham bog'liq, chunki mana genetika deymiz-a, o'tiz yarimini baribir xromosomalarni otadan olamizmi? Otalar energiyaga ehtiyoj bo'lganda qiz farzand tug'iladi. Tushundingiz-a? Tez ayol kishi erkak himoyasiga, erkakni kuchiga ehtiyoj sezganda o'g'il farzand dunyoga keladi oilada. Nimada? Aynan kuchga kelganda, sof energiyaga kelganda qiz farzand tug'iladi. Menda sal boshqa teoriya bor. Endi bilmadim, hamma hayotida sinab ko'rish kerak, eslab ko'rish kerak. Genetikada aynan qon aralashuvi tizimi bo'yicha o'g'il dunyoga kelganda otaga erkaklikni o'rgatish uchun
qiz dunyoga kelganda onaga haqiqiy ayollikni fitratini o'rgatish uchun. O chem ya govoriu? Почти, да. O'xshash tarafi bor. O'sha narsa? O'g'il farzand otaga kelayotgan erkakni o'rgatish uchun, demak, ayol ehtiyojda erkakni himoyasida, o'sh uchun ham ustozcha keldi. A erkakka energiya kerak, o'sh uchun ham ayolga ustozcha keldi. Sof energiya berish. Mani hayotimda zo'r narsa bo'lganda. Birinchi turmushimda shunaqa er-xotin kelishmovchiliklari, menda ayollik energiyasi yetishmay qolganda, mana shunaqa sanda jinsiyatni yo'q degan narsani ko'p eshitganimdan keyin, erkak funksiyalari bo'yinizda bo'lganmi o'sha payt shunaqa vaziyat bo'lgan. I bitta psixologga borganman. I o'sha ayol savol berganda, zo'r psixolog, birinchi farzanding kim deganda? Qiz deganman. O'sha qizingdan san jinsiyatni o'rgangin deganda. Mana hozir ikkala o'ylarni gapingizga anaqa isbotda. Mana o'sha ayol fitratida sof, toza, u hali devochka deb aytadi. Sanda o'sha erkaklik kuchayib ketgan, mana shu qizingdan san andozaga. Men u qizimni urishavardim. Erkalanma, og'zingni yop, mana shunaqa qilib. Chunki o'zimda bo'lmaganman-da, chamasi. A u menga o'rgatish uchun hayotga oilamizga kelgan ekanda nozlansa menga anu adasiga nozlansa dodasiga nozlansa menga g'ashim kelardi-da. O'zingizda yo'q edi. O'zimda yo'q edi-da. Jimotar erkalanma deb mana shunaqa siltalardim-da. Keyin o'sha psixolog mushtaqa degandan keyin o'sha qizimga boshqatdan qaraydigan bo'lganman. O'sha qizimdan o'rganganman jinsiyatni. Ustoz bo'ladi aslida bolalarimiz. Farzandlar o'z yashashni o'rgatadi. Bitta narsaga hayron qolganman-da. Nimani gumon qilsang, o'sha narsa hayotingda bo'ladi deysiz-ku? Nimadan qo'rqsang, o'sha narsa hayotingga keladi deysiz. Analiz qiladigan bo'lsak, hozirgi kunda ayollarning ko'pchiligi asabiy bo'lib qolgan. O'z misol kommentlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz ham, yo'q joydan negativ fikrlar qoldirishadi-ku. Qattan bu kelib chiqadi. Demak, ularning asabiy holatidan kelib chiqadi. Asab qattan keladi. Qachonki ularni fikrlari negativ bo'lsa. Qachon negativ bo'ladi? Qachonki u insonlarga o'sha bo'yotgan holatlar shunchaki bo'lmasa-da, ya'ni ularga baribir bo'lmasa. Endi bitta hayot to'g'irlash bitta fikrlarni to'g'irlash orqali qanchalik hayotingizni o'zgartirdingiz? Masalan, menda qanaqa bo'lgan? Men oldin intervyuga borganda ham aytgandim-da, xo'jayinimlarni juda ham oldin babnikni bo'ylardim. De, etardim. Puli ko'p erkaklar babnik bo'ladi deydirdim. Ya'ni unaqa. Sizda shunaqa o'rnatma bo'lganda? Da, shunaqa bo'lgan. Gumonim shunaqa bo'lgan. Kelgan va har doim ko'chada kimgadir qarab qolsalar ham, ha, babnik de, baribir. Bo'lardi shunaqa gumonim. Puli ko'p, chiroyli erkaklar, nakachinniki erkak, demak babnik bo'lardi deb. Ana undan keyin u natijada nima bo'lardi? Doim xo'jayinimdan norozi bo'lardim, noshukur bo'lardim, yoqmasdi. Gapiradigan gaplari ham xuddi menga shubhali bo'lardi. Ana gap bor-ku, sizga xo'jayiningiz yaxshi gapirayotgan bo'lsa, demak u boshqa ayoldan energiya olib kelayotgan bo'ladi. O'sha dajon yaxshi holatda ham yomon deb aytadi. Yomon, yomon anaqa nima deydi, o'zini anaqasini yopmoqchi bo'yapti deb aytishgan-ku, misol uchun. Ha, shunaqa bo'yapti, hozir bunday dedim-da. Unda gul bilan sovuq olib kelsa ham, ana nimadir xatosini yopmotgan bo'ladi deb qo'yganmi, qaraydi. Qaray, ana erkaklar shu joyda savol berish kerak, o'zi nima qilishimiz kerak, o'zi nima xohlaysizlar deb. Keyinchi oradan yillar o'tdi. Mana 2 yil ichida oxirgi paytda o'z ustimni qattiq ishlab kelayotgan bo'lsam, men xo'jayinimlarnichi boshqatdan gumonimni o'zgartirish natijasida boshqatdan kashf qildim. Qanaqa? Men aytaman, shuncha yaxshi, shuncha chiroyli, shuncha yaxshi pul topadigan inson, mashalloh, kimgadir elakishib ketib qolmadi. Qarang, bitta gumonni o'zgartirish natijasidagi bitta insonga nisbatan отношение, munosabat qilinayotgan munosabatdir. Imo ichimda ularga nisbatan nima boshlanyapti? Minnatdorchilik, ularga nisbatan qilayotgan muomalalari, menga qilayotgan munosabatlaridan ana shukr paydo bo'yapti-da, undan ham ko'proq menga nisbatan munosabatlar o'zgaryapti. Endi shu yerda men olam shumul yengillik qilmadim, to'g'rimi? Yoki bor tog'i talqon qilmadim, yoki kechirim xati nimadirlar qilmadim-ku. Просто gumonimni o'zgartirdim. Xo'jayinim menga nisbatan munosabatlari umuman boshqacha tomonga o'zgardi. Shu narsaga qanaqa qaraysizlar? Misol, shartmi tog'i talqon qilish bitta hayotni o'zgartirish uchun? Aslida qiyin emas-ku, to'g'rimi? Hayot
hayotda nimagadir erishish, yashash, muvaffaqiyatli bo'lish, shunchaki gumonni o'zgartirish o'zi yetadi, naverna. Mani hayotimda nima bo'lgan? Menda shunaqa ham ustanovka bo'lgan, ham rostdan ham bu narsaga juda ham qattiq ishonardim. Hamma erkak bir go'r. Hamma erkak yuradi. Mana shunaqa narsa bo'lganda, chunki o'zim o'tgan safar ham aytdim, adam mana shu erkakligiga bo'lgan fikrlarimni butkul o'zgartirmagunimcha, gumonlarimni o'zgartirmagunimcha mening hayotim o'zgarmagan. Har doim o'zim erkak obrazida bo'lganman va o'z ustimda ishlab, ayolligimni tan olganimdan keyin o'sha ayolligimni tan olish uchun mos vaziyatlar yaratildi. Kuchsizligimni tan olishimga shunaqa vaziyatlar bo'ldi hayotimda. To uyimda suv toshib ketdi, to bozorlik qilib kelgan summa korzinkadagi paketlarni ko'tara olmay qoldim-da. Ustalar bilan muammolar, o'sha paytda shunaqa yig'ladim, to'g'risi yig'ladim. Biz o'ylaymiz, pulim bor, mashinam bor, uyim bor, o'zimni o'zim eplayman, bolalarimni ham eplayman degan paytingizda, agar o'sha payt yo'q, men ayolman, men ojizaman degan narsani tan olib bosh egmasangiz, yanada o'shanaqa hayotingiz parokanda bo'lib, qo'pol qilib aytganda erkaklashib dalishib ketar ekansiz-da va o'zingizga o'xshagan soldat erkak bolalarni katta qilasiz. Menda qizlar-ku, ikkita qizlar. O'sha ikkita qizim bo'lgan uchun ham mandagi erkak shoda bo'lmasin, mandagi kuchli bo'lmasin. Ular erkalanib, mazza qilib ayol bo'lib yashashini xohladim, mandagi bo'lmasin dedim-da. O'shanaqa payt ayolligimni tan olish uchun, bosh egishim uchun Alloh meni bekorga ayol qilib yaratmaganini tan olib, rostdan ham kechirim so'raganman Allohdan, yo Robbim. Bo'ldi, men tan oldim, men charchadim. Ma'lum bir muddat kuch beradi. Pluslari ham bor, minuslari ham bor. Lekin menda o'sha payt zo'r payt bo'ldi, haqiqatan ayolligimni tan oldim va haqiqiy ayol bo'la olganimda, tan olganimda haqiqiy erkak hayotimga kirib keldi-da. Gumonni o'zgartirishim bilan. Bittagina gumonni o'zgartirishim bilan. Adamlarni ham, misol uchun, adamga nisbatan hech qanaqa menda nafrat, negativ fikrlar yo'q degan taqdirimda ham, ne oyim bilan adam ajrashgan, men ham boshqa o'rtoqlarimga o'xshab tizzalarda o'tirgim kelgan. Bog'chadan olib ketishlarini kutganman. Meni adam olib ketadilar, menga adam mamnaqa olib berdilar deyishsa, ichimda o'z-o'zidan nafrat uyg'ongan ekan, yoki ko'rolmaslik, yoki ichi qoralik. Buni keyinchalik tushunganman. Potensial bo'lganda. Ha. Oyim har doim men ham ota ham ona bo'lib sizlarni katta qildim degan narsalari bor-ku. Ha, men ham oyimga o'xshagan kuchli bo'lar ekanman degan menda ustanovka bo'lgan va bunga erishdim ham. Lekin vaqtida Allohim meni o'zi to'g'ri yo'lga boshladi va men ayolligimni tan olib bosh egdim. O'sha paytda haqiqiy erkak kirib keldi va o'shanda o'z-o'zida akamga, adamga va boshqa erkaklarga bo'lgan tushunchalarim butkul o'zgardi. Va alhamdulillah hozir yengilman, ayolman, mazza qilmas. Bucha siz energiyangizni ham sezilyapti. Da? Alhamdulillah deyman, to'g'risi. Vot bittagina noto'g'ri gumon va negativ fikrlar. Bu negativ fikrlarim barcha erkaklarga qaratilgan edi. Qoladi-da. Keyincha miyingizni ham tinch qo'ymaydi, ichingizni ham tinch qo'ymaydi, hayotingizga ham chiqib keladi. Keyin o'tirasiz, men biluvdim. Men vot o'ylovdim, deysiz, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Barcha ko'chadagi erkaklar, voy shu ham erkakmi? Voy latta. Voy gapida turmadi, gapiga javob bermadi, lavzida turmadi. Xuddi shunaqa insonlar meni hayotimni uchirib-yuborardi-da. Yo ishda, yo ko'chada. Tasdig'ini o'rgan. Ha, men bilaman-da, hammasi mana shunaqa-da degan. Qachonki ayolligimni tan olganimda bittagina fikrimni o'zgartirganimda hayotim o'zgarib ketdi. Savolingizga javob. Kimni tarbiyaladingiz? O'zimmi. Bizda konsultatsiyaga kelganda hamma nimani xohlaydi? Qolganlar o'zgardi. Boshqalarni o'zgartirish kerak. Qaynonam paloncha, erim paloncha. Yaxshi, hamma yomon. Anu mamnaqa, mamu mamnaqa, man oppo paxta. Net, qachon biz o'zimizni to'g'irlaymiz? O'timinda o'zimizni deganda ham birinchi navbatda fikrimizni. O'ylashadiki, bitta fikr bilan nima o'zgaradimi? Ya, insonlar bitta narsani tushuninglar. Men hozir mana auditoriyaga chiqib so'ksam, bu so'kinishim qatimda, miyamda. So'kinish ham bu fikr. No, auditoriyaga chiqib, hozir men bir yaxshi gap gapirsam, bu ham bir fikr. Ya'ni gap. Gap so'zlardan shakllanadi-da, ona til adabiyot darsiga qaytamiz, 1-2 sinfga. Mana shu narsaga e'tibor bermaymiz. Biz bilmayman, darajacha men bilasizmi, mana shu radar bor-ku, 60 ga tushirildi-ku, men xursand bo'ldim. Ishoning,
Ben hazır patriotlik mi yapmak? Yani zaman tezleşip gitti deyildi diyor. Hmm. Allah aslında bizi neme kohlavatkenimizi, bizi özümüzü terbiyeleşimiz için ipimizi tarttı. 60 kıp koydu. Sekirleş benden. Rez, Allah izin vermese, bitti berg derekten düşmedi mi? Demek 60 kıldırgen Allah ne mege? Uspakoyutsa kılışımız için, ne mi için yaşamamız, ne mi boğattı? Atrafımızda ozu ne mi boğattı, ne mi koyuattı? O şey nersene bu tefekkür kılışımız için. Bekar ki bize on vermedi. A fikirler ongimizde. A bize gümanımızı tazelemesek, bize insanlar hakimensiz et olsuz. Ben erimi yengitten keşf kıldım da olsuz. Aslında eriz o şey daha bugün. Siz eriz ne? Endi tanishni boshladingiz, endi ko'rishni boshladingiz. Avvaldoshda boy erkaklar nima desam, yuradigan bo'ladi, unaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi deganingiz sari qachondan eringizning ishlari yanada zo'r bo'lib ketdi? Tushundingizmi? Nimaga o'zingizni gapirdingiz hozir? O'sha yerda o'zingiz aytyapsiz, shu men erimdan norozi bo'lardim. Yani endi bilamiz shu minnatdorchilik bildirishimiz kerak ekanligini, rozichilikda shu nolish kerak emas. A siz erizdan nolirdingiz, o'sha uchun erizga kerakli kachitini energiyani bera olmasdingiz. To'g'rimi? Ana endi erizdan qancha minnatdor bo'lishni boshladingiz, erizni ham ishlari barakali bo'lishni boshladi. Mashtachi Nilufar, ko'p ayollarda bitta narsa bor. Erini ishi yurishmayotganligi sizga bog'liq desa, jahli chiqib ketadi. Lekin rizq Allohdan-ku deb Chunki nima? Bizlarning fikrida nima bo'ladi? Agar boshqa narsa demoqchi edim. Yachindim. Eri puli ko'payib ketsa, puli boshqa joyga ketib qoladi, qo'rquv bo'ladi. Ha, xuddi shunaqa. O'shaning uchun ham turmush o'rtog'ining ishi yaxshi bo'lmasligini ham xohlab qolishadi. Patsasni aytilni o'ng osti bilan eriga kerakli kachitini energiyani bermaydi-da. Keyin eri bilan manaqa dugonalarning ichida o'tirganda keyin erim bunaqa, erim bunaqa, erim narsa olib bermaydi. O'tirsam o'tpo, tam bu qo'lim koso, bir nima so'zlarni bilmayman ham. Yo'q-da menda. Faqat nolishadi keyin. A o'ng ostini tushunishni boshlaganda bu temini programmalar qatti подсознательный fikrlaringizni shu уже ildizdan topishni boshlaganingizdan keyin bori hamma yoni kasha qilib qo'ygan o'zingiz ekanligingizni tan olasiz. A nimaga psixologga ko'pchilik borgisi kelmaydi yoki o'zi mana haqiqat bilan uchragisi kelmaydi? A jirtvo holatida o'tirish oson-da. No bitta narsani to'g'ri tushuninglar, o'zi to'g'ri. Jirtvo holati foyda yo'q o'tdi. Hammamiz chiqqanmiz o'sha holatdan. To'rtta hamma o'z holatida bir nimalar qilib ko'rgan chiqqan. O'zi hamma bo'ladi, 100% bo'ladi. Bunda u yosh bola pozitsiya chunki. Bizani o'rganib qolganmiz. Ani mamma meni xafa qildi, mamma meni xafa qildi i vse, mana shu narsa bizga programma bo'lib qolgan. No, katta hayotda jirtvali bizga foydali emas. To есть och qolmaydi, qornimiz och qoldimi? To turib o'zimiz bu narsa yemagunimizcha bizga уже yedirishmaydi. Это не выгодно. O'zgarish kerak i birinchi navbatda albatta fikrlardan. Chunki hamma narsa borib fikrga taqaladi. Fikr bizani miyamizni boshqaradimi? Miyamiz bizani tanamizni boshqaradi. Ya'ni bizani xatti-harakatlarimiz, gapirayotgan gaplarimiz keyin o'sha tarafga olib boradi bizani. Mana shu fikr deganda kelinglar, uni ildiziga tushamiz-da. Hozir biz negativ gumon bu bugungi gumon haqida gaplashmayapmiz. Mamash aynan mana shu negativ gumonlar, yomon fikrlar yopishib qoladigan, miyaga o'tirib qoladigan fikrlar bor. Ustanovka deymiz-ku biz uni. O'sha narsalar ustida izlanishni boshlaganimda bizga har doim gumonni o'zgartirish bu bugun, bugungi gumonni o'zgartirish deb bilamiz. Aslida uni tagida yillar davomida yig'ilib qolgan fikrlar bo'lar ekan. Misol 26 yoshsiz-a Madina? Deylik, esimizni tanish paytimiz bu 5 yoshlar bo'ldi desak ham, bizda 21 yillik negativ qoplanib qolgan bo'ladi. Fikrlarni soflash uchun nima qilish kerak? Kimda qanaqa ideya bor? Ana undan keyin men o'zimnikini aytaman. 2 kundan 3 kunda yo'q qildim-da. Bilasizmi, keyin nima bo'ldi? Keyin mallga bordim. Mallda yuribman-da. Hammani do'konlarga qaramanman, yuribman. Keyin o'zim anglab olmas turman, hech narsani o'ylamayapman. Darajada na tanqid bor, na muhokama bor. Shunchaki miya tinch,
Men prosta aylanmayman. Qo'rqaman. Voy, menda chiroyli narsa bor ekan. Voy, menda mana bu narsa bo'ldi. Boshqa hech narsa yo'q-da. Oldin nima bo'lardi? Oldin kimnidir muhokama. Xullas 3 kunda yo'q bo'ldi deyman-da. Lekin 3 kun ichida bo'larim bo'ldi. Kechasi ham uxlamadim. O'sha negativ fikrlarni, yomon gumonlarni yo'qotish uchun-da. Va men hozir bildim, noboda menga negativ nimadir kelib qoladigan bo'lsa ham, men o'sha bilan uni qanaqa yo'qotishdi. Qayerdan kelib chiqadi va qanaqa yo'qotish mumkin? O'zi birinchi o'rinda qarang, mana biz auditoriyani joniga tayamiz, ustanovka, dastur, stereotip, har xil terminlar bilan. O'zi buni hammasi o'sha bitta fikrdan boshlanadi. Yoki yomon, yoki yaxshi fikrdan. U yaxshi fikr ustanovkaga ham, keyinchalik dasturga ham, real hayotimizga ham aylanishi mumkin. Xuddi shunaqa yomon fikr ham. Endi ildiziga qarasak, aslida biz qanchalik terapiyalar qilib, marafonlarga qatnashib, ishlamaylik, ularni ustida, ular yo'q bo'lmaydi, qachonki biz manbalarini yo'q qilmasak, manbalarini. Qattan oqib kelyapti bu yomon fikrlar. Birinchi o'rinda bizni kun davomida fokusimiz qatta. Bo'lar bo'lmas seriallar, hammasi negativ drama, jabr dedi pozitsiyasi, qaynona kelin, er xiyonati, shunaqa narsalar bilan to'la. Biz har kuni shu narsa bilan miyamizni to'ldiramiz. Ikkinchisi, ayollar yig'ilganda nima haqida gaplashadi? Faqatgina g'ibat, aynan nima haqida? Birovni o'xshamagan hayoti, qaytib kelgan qizi, xuddi o'sha ikkinchi ayol olgan eri yoki qarzi. Nima qilamiz? Biz ularni gapirib mazza qilamiz deb o'ylayapmiz, lekin miyamiz yozibotdi-yu o'zimizga shu narsalarni. Undan tashqari yoshlikdan dedingiz, ota-onamizdan, buvi-dodamizdan, qarindosh urug'lardan hammadan eshitgan oddiygina fikrlarimiz kirib, u yoqda urug' bo'lib ekilib, daraxt bo'lib chiqib, katta stereotiplarga aylanib, hayotimizda mevasini berishni boshlayapti. Qurtlagan kasal mevalar. Birinchi o'rinda nima qilishimiz kerak? Mana shu manbalarni kesishimiz kerak. Yomon serialmi? Ko'rmaslik kerak. To'g'risini biz televizor ko'rmaymiz uyda. Kerak emas. Normal narsa bormi aytinglar bugungi seriallarda? Insonni nima qiziqtiradi? Kliplar, kinolar, seriallar. Agar u yerda drama bo'lmasa, adekvat hayot ko'rsatilsa, qizuvmas odamlarga. Normalis, bir-birini sevadi, bir-biriga bo'lgan qizuvmas. Qachon qizuv? Agar to'rtta xotini bo'lsa qizuv. Agar katta qarzga botgan bo'lsa, qamam chiqqan bo'lsa qizuv. Agar o'ynashini chochidan borib yursa qizuv. O'zimizda-da ayb, o'zimiz shu narsaga qiziqyapmiz, boshqa yaxshi narsaga qiziqinglar. Kitob o'qinglar. Keyin kim jabrdiyda bo'ladi? Keyin o'zimiz jabrdiyda bo'lib o'tiramiz. Ya'ni birinchi bo'lib fokusimizni salbiyatdan olish kerak. Bo'ldi, keyin o'ylash kerak. Endi bo'shadimi miya yomon narsalardan? Endi buni nima bilan to'ldiraman? Ana keyin o'sha keyinga yetar. Zo'r. Ya'ni bu o'zini o'zi to'g'ri sevish va hurmat qilish degan narsaga ham kirib ketadi. Ya'ni miyaga nima quyyapsiz? Bitta narsa. Hozir balkim kimgadir qo'pol deb, gastroenterolog va infeksionistlar uchun bu norma terminlar hisoblanadi. Yegan ichganimiz-ku bir amallab chiqib ketadi-da. Buni miyaga kirgan narsa qaytib chiqib ketmaydi. Hech qachon. 7 avlodgacha ham qoladi. Hech qachon. Gen degan narsa, gen ham bu oqsil fikrlarimizda, ya'ni miyamizdagi aksionlar ham bu oqsil, hamma narsa oqsil. Biz oqsildan tashkil topganmiz. Oqsil va suv aslanma. O'sh uchun nima eshitvosiz, nima ko'rvosiz, o'rganish faktorlari 5 ta. Teri, burun, og'iz, ko'z, quloq. Nimashi narsalar bilan nimani dunyoni o'rganyapsiz, nima eshitvosiz, nima ko'rvosiz, nima his qilyapsiz? Juda ham diqqatli bo'lishingiz kerak. Bu sizga va keyingi sizdan keyingi tug'iladigan avlodlaringizga juda ham muhim holat hisoblanadi. Bizada hozir ayollarni, endi biz ayollar bilan ishlaymiz-ku, ayollarni kuzatadigan bo'lsak, negativ ko'proqda. Qancha harakat qilmaylik, masalan, biz nima uchun harakat qilyapmiz? O'sha negativni yo'qotib, ularni baxtli hayotga olib chiqish uchun. O'zi hamma negativ ayol qizlarda. Hammasi. Hattoki mana hozir mana shu podkastimiz ham ularni foydasi uchun-da, bir xil payt kommentlarga qarasangiz,
to'rtta aqlli degan har xil negativlar chiqib keladi-yu. Nima? To'rtta aqlli chiqib oldi degan har xil. Qarang, shu yerda ham yaxshi narsa bor-da. Misol uchun oddiy Instagram oladigan bo'lsa, Instagramda nimaga like bossangiz, nimani kuzatsangiz, sizga rekomendatsiyangiz chiqadi. Demak, shu negativ yozayotganlar ham o'zi aslida o'zini ishlashga qiziqib, fokusi shu yerda. Bugun negativ yozar, ertaga yozar, 1-2 oy kuzatadi-da, keyin dars fikrida qatnashishni boshlaydi, qiziqishni boshlaydi. Chunki informatsiya kiryapti-da. Bular bo'lmas narsani o'rniga foydali ekspertlarning kontentini ko'ryapti. Bu уже yaxshi. Mana negativchilar bor-ku. Nimaga men negativga e'tibor bermayman? O'zi aslida insonni nimalar boshqarishini tushunib yetganimdan keyin men bitta narsani bildim. Просто u insonlar o'zidagi kamchilik va xato bilan qarama-qarshi kelishga hali tayyor emas. Ya'ni aybini tan olgisi kelmayapti. Tushunasizmi? Mana apravdatsiya degan narsa bor, ya'ni o'zini o'zi oqlash etapida-da i anu просто kommentda negativ yozib qo'yish oson-da. Ko'ngli xotirjam bo'ladi shu bilan. O'zini o'zi tinchlantiradi. O'zini o'zi shunaq qilib tinchlantiradi. Xuddi anu zelenka surayotganda puf degandek gapdi u. No aslida qarshi, ya'ni bizi qo'rquvlarimiz bilan, kamchiliklarimiz bilan, xatolarimiz bilan qarama-qarshi kelsak, mana biz tanovimiz-ayu, fikrimni o'zgartirdim. Fikrimni o'zgartirdim, fikrimni o'zgartirdim, fikrimni o'zgartirdim. Ya'ni men aybimni tan oldim, kamchiligimni tan oldim, qilib o'tirgan xatti-harakatim xato ekan, bo'ldi, men tan oldim, vso, men charchadim. Qaytanga ana shu holatga yetib kelganimizdan keyin hammamiz o'stik-ku. Ana shu kresloda o'tirib bugun kamera qarshisida mikrofon taqib gapirish holatiga qachon keldik? Qachonki tan olganimizda biz ham qachondir kimgadir negativ yozganmiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Masalan, men tan olaman, doim aytaman, shu amba o'zingga o'zing investitsiya qilgin desib birdim. Ensam qotar. To'g'risida, endi men finansovida ham o'qiganman-ku. Men uchun investitsiya bu biznesga. Aqlli anuni qarada, endi gapirib olmayapti. O'zingga o'zing investitsiya nima qiling? Pulli yeymi? То есть вот так я anu mishlayman-da. Вот nima qiling dedingiz-u? Aynan o'sha negativ yozayotganlar nima qilishni bilmayotganidan ham yozadi. Bu demin ham aytaman, nima qilayman, pulli og'rig'im bosmasdi-da, qanaqa yetish kerak, shuni ham aytinglar deyishadi-da, o'sha anaqa uyg'onib ketadi. Lekin o'sha uyg'onsa, bu potensial borligidan dalolatda, chizdi. Ya'ni o'sha his qilyapsizmi shu negativni, nimadir ichingizda aytyapsizmi, qo'lingdan keladi shuni o'zgartirish. Trigger bo'yapti. Qila olasan, faqat qidir, dalshi yana bor o'shatga, o'shanga ham anaqa qitulab turadi-da, o'sha joy. Aniq yaqinda komandamdagi qiz aytdilar-da, har bir negativ yozgan ayol va qiz bizani bo'lajak o'quvchilarimiz. Вообще zo'r menga yoqdi mana shu narsa. Negativchilarga oldin men ani har bittasiga javob qaytarardim-da oldin. Va kommentariyadan o'tib, sen bu yoqqa kelgin, direktga kirgin deb direktda. De, shu darajada bo'lganman-da, keyin mazza qilib anaqa qilaman. Yo'q, hozir raz o'chirar ekanlar. Yo'q, o'chirmayman, hozir o'sha kommentariyada va chiroyli gapirishga o'tganman-da. Hozir bitta narsani, kecha ham shu narsani zamechat qildim. Nima deydi? Sezdim. Unda negativ yozyapti, 2 marta yozganda o'sha familiya ismi chiqib keyin yaxshi yozadi orqasida. Yo'q, ustiga bosdim. Yo'q, u yozdi, chiqarib yubordi-da. Keyin aql ishlayapti, o'chirgan, o'zi o'chirgan. Zato ichidan chiqib ketdi. Xursand bo'layotgan narsam shu etapga yetibmiz, Xudoga shukr deyapman-da. Bitta narsa bo'lgan mening hayotimda, vot men shunda 3-4 yildan beri blog yurg'izayotgan bo'lsam, aynan psixologiya blogini bilasizmi, boshida meni so'kib, qarg'aganlar, keyin direktda borku, Alloh roziligi uchun deb qarapma, kechiring, meni iltimos deganlar rosa ko'p bo'lgan. Rosa ko'p bo'lgan. O'sha paytda men innamay o'tib ketganman. Vot o'sha mana nima uchun yozayotganligini bilganligim uchun ham Alloh o'sha narsani menga shunday oyna qilib qo'y, Nilfar, bular nima uchun yozayotganligi aniq-u, sen bu narsadan o'tding-u degan bir tushunchani menga berganligi uchun bor-ku, umuman negativlarga e'tibor bermayman. No, o'qiyman. O'qiyman, oshirib yuborishsa bo'ladi. Bu уже energetik vampirlar hisoblanadi. Ularga lekin kerakligicha javobni beraman. Javobimizni cho'rniga ham tiqadigan odatim bor, no kamdan kam. No, men bu holatlarimda o'tkazib yuborsa bo'ladigan holat bo'lsa o'tkazib yuboraman va
bizda bir 50-60 foizi qaytib keyin kechirim so'rab, nechtasi o'zimda konsultatsiyada o'tib, individualnida ham rosa o'qishgan. Menda yomon deb bo'lgan, uzr, gap bilogi bo'lsam, bular aytibdilar oldi, sizga hate qilishgan, yomon narsalar yozishgan, keyin kechirim so'rashyapti. Menda oldima urushqo bo'lganman-ku. Eski peripiskala chiqib keladi, damdalasini chiqargan bo'lganman-da, keyin o'zim uyalib qolaman-da. Shodiyona, zo'r o'zgaribsiz. Oldi mashinaqa-mashinaqa menga yomon gap gapirgandingiz, lekin hozir siz o'zgarganingizni ko'rib, rosa ham anaqa qildim, podpisatsiya qildim. Yana qaytib podpisatsiya qildim. Rosa ham o'zgaribsiz deyshvatdi. Odamlarni ko'z oldida rivojlanyapsiz ham-da. Endi mana 3 yillik biz ham rivojlanamiz. Biz ham, bilasizmi, har bir inson, bitta insonni miyasida bir kun davomida 90-100 mingga yaqin fikr aylanar ekan, oqar ekan. Bitta fikr truba deb oladigan bo'lsak, o'sha yerda oqar ekan-da. Eng qizig'i 10%igina o'sha fikrlarni 10%igina sizniki bo'lar ekan. Ya'ni o'zingiz o'ylab turganingiz bo'lar ekan va shuni anglar ekansiz. Qolgan 80-90% esa u tashqi dunyodan ko'chayotgan, yuqayotgan fikrlar hisoblanadi. Misol, hozir Madina, siz ichingizda nimadir hozir gapirmayapsizmi, ichingizda nimadir o'ylayapsiz, a? O'sha o'ylayotganingiz menga yuqayotdi. Shadishaniki, Nilufariki yuqarkandi. Keyin e'tibor berganmiz sizlar, mana qaysidir davlatga chiqsanglar, ayollari pozitivniy bo'ladi, qaysidir joyga borsanglar, ayollari negativniyroq bo'ladi. Sababi u o'sha inson o'zi anglamagan holatda fikrlarini birovga yuqtirayotganidan bo'lar ekan-da. Masalan, yaqinda biz chet elda bo'ldik. Mo'lga kirvomiz, yuryapmiz, islomiy davlatroq, islomiyroq davlat edi deb. Qaraydi ayollar, bundoq qaraydi, jilmayadi sizga. O'shanda haqiqatdan jilmayishi bitta sadaqa ekanligini his qildim. Haqiqatdan shunaqa jilmaysa odam xursand bo'lishini bildim. Sizga qarayotdim, bundoq o'tib ketyapti-da. Shunaqa ichingizdan yorishadi-da, ichingiz boshqacha bo'lib ketadi. Keyin bular aytyaptilar, cho'ta bular bilan nito, nima hamma qizlar senga jilmayib ketyapti, tirjayapti deyaptilar-da. Keyin aytyapman, yo'q, u kulish ham sunnat-ku, u ham bitta sadaqa-ku, o'shaning uchun islomiy davlat bo'lgani uchun shunaqa qilishyapti deyapman-da. И ayollarini aurasi juda ham yengil. Ya'ni gaplashsangiz xursand, negativ emas, hamma narsani ko'pchiligi shunaqa-da. Ну, qaytib keldik. Jilmaysiz, noto'g'ri tushunishadi. Men borsam hammaga jilmayaman, hammaga kulaman, molga kirsam hammaga qilaman deyapman-da. Keyin уже sekin joyimga tushdim-da yana. Bu qattiq shunaqa bo'lib, o'zingiz joyingizga chirib qo'yishdingiz. Keyin bilmaman, shuman hali biz ko'proq ishlashimiz va shu narsani ko'proq tarqatishimiz kerak ekan. Negativ fikrlar yuqotdi-da hammaga bir-biridan, o'zi anglar-anglamas darajada. Masalan, gapirsa gapirmasa ham, minnatdor bo'lsa bo'lmasa ham yuqotdi bir-biridan-da. Demak, biz minnatdorchilik shukuhini ko'proq o'quvchilarga berishimiz kerak ekan, yetkazishimiz kerak ekan degan fikr keldi menda. Zo'r narsani aytdingiz. O'sha negativ fikrlar, yana sof fikrlar davomizda-ku hozir. Oddiy misol, mana minnatdorchilik haqida gapiryapsiz-a. Minnatdorchilik nafaqat o'zimizga. Eng zo'ri bitta psixologiyada, buni sizlar ham yaxshi bilasizlar, boshqalar uchun ham minnatdor. Mana Instagram hamma ko'radi, YouTube hamma ko'radi, mana shu auditoriyamizda kimgadir eri gul sovg'a qilsa, maqtanchoq. Mashina podarka qilsa ham maqtanchoq. Instagram uchun qilyapti degan negativ fikr bor-da. Instagram uchun qilyapti deb o'ylayotgan odamlar o'zi aslida Instagram uchun yashaydi. O'zining hayotida ham Instagram uchun, ne tolka ularda Instagram bo'lmasa hamchi, hayotida shunaqa pokazuhada yashaydi ular. O'zi shunaqa, o'shancha shunaqa gumonga boradi. Men buni 100% shunaqa deb o'ylayman. Ularda bizda Instagram yo'q, bizda unaqa Instagram uchun qilmaymiz. Ular aniq bo'lsaqatdan ko'ryapti. Da, da, da. Buni men aniq obrazni aytyapman-da. Ular mehmondorchiligiga borganda ham birov uchun nimadir qiladi-da, birovlarga ko'rsatib qo'yish uchun. Lekin minnatdorchilik haqida gapiryapmiz ham, kimgadir eri mashina podarka qildi, va mashalloh. Vashi zo'r-ku, menga ham nasib qilsin. Zo'r kunlarga haydasa, mana mashinada ham negativ fikrlarni o'zgartirish mumkin. Kimdir sayohatga bordi va shatalo otib yuraveradi. Net, menga ham nasib qilsin. Sirozi, yo robbim, rahmat. Mashinga mashinaqa ko'rsating, u orqali men ko'ryapman. Men rus mashinaga trenirovka qilganman. O'sha payt aytyapman, menda depressiya, stress, agressivni holat bo'lganda, men rus ham mashinaqa ichqora qanaqadir
boshqacha insonga aylanib qolganman-da. O'zim ham aslida Shodiyona ismim. Hozirgi holatimda bo'lganman. Shu quvnoq, energichna dos vadbi. Ularga moslashib ketib qolganman, chunki har kuni ertalabdan kechgacha bo'lmag'ir seriallar ko'rilardi. Qanaqadir anum nimada kimmidir hayotim muhokama qilinadi. Muhokama qilinadigan bitta YouTube'larda передачалар bo'ladi-ku, razoblachenie. Mana shunaqalar ko'riladigan oila bo'lganda. Mana shunaqalar-da, xullas. Mana hozir iymon etdilar-yu, bir zani fikrimiz bir-birimizga yuqadi. O'shunaqaga moslashib ketganman. Virus infeksiyaga o'xshagan narsa haqiqatda, mana shu auditoriyada hozir o'tirganlarning ham fikri, anaqasi energiyasi bir-biriga yuqyapti-da. I mana hozir siz aytasiz-ku, men anaqa bo'lganman, to'g'ri, odamlarni muhokama qiladigan bo'lib qolganman degan narsa-da. Men ham o'zimda shu narsani sezganman-da. Balki g'anya ko'rar, meni ko'rmas. Umuman yomonligim yo'q qizga-da. Qaytanga anu geliklarda yuradi, boshqa qiladi-da. Vroj normal o'zini hayotida yashayapti. Yoki-da Shahzoda Muhammedova. Umuman yo'lim bilan kesishmaganman o'sha bilan. Umuman bir hunari bor, bir chiroyli, yaxshi, normalni. No. Bilmayman nimaga mana shu ikkalasiga menda buryom anu qaynirdi. Oxiri mana shu analiz qilyapman. Akazitsa meni atrofimdagilar ularni yomon ko'rar ekan. Ha. Chosmi? Men aytaman, bularga yomonlik qilmagan bo'lsa, meni bular bilan yo'limga kesishmagan bo'lsa, bularmay to'g'ri, yagde anigde, to'g'ri, ularda bor narsa, menda ham bor, ko'z quloq, hamma narsa joy. Nima bo'pti menga degan. Ikkinchi qadamni topdik qizlar, muhitimizni tozalash kerak ekan. Analiz qilganimda ishoning, Alloh guvoh, atrofimdagilar ekan. Dugonalarim yomon ko'rar ekan. Ana endi nima anu, qozonga yaqin yursang, qorasi yuqadi, yomonga yaqin yursang. Boyiga podobnaya pritягивать, подобное ham shunaqa ish qilib. Ham yoningizda prosta qilib o'sha negativda yursa ham sizga yuqar ekan. Men kartoshka bor anu, 3000 so'mlik kartoshkani ham tanlaysizlar, lekin kim bilan o'tirib turishni tanlamaysizlar deganimda, kartoshkaga pul beramiz-da o'sha uchun. Пожалуйста. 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 Men bu yerda milliard boshqa dollarlar haqida gapirayotdim, lekin sizlar 3000lik kartoshka haqida gapirayotgan bo'lsanglar. Yo'q, men sog'liq, men baxt, saodat, ikki dunyo saodati haqida gapirayotdim u videoda-da. No, o'sha kommentni ham ko'ryapman, men aytaman-da, hali bizani xalqimizni savodi ozgina oshishi kerak. O'zi masalan, agar negativ fikr uyg'onsa, o'zi hissiyot bilan keladi-ku. Negativ hissiyot kelganda odamlar o'ylaydi, o'sha masalan aytganingizda kimdir sovg'a berdi, eri ulardan ayb qidirish boshlaydi-da. O'zidan ham qidirish kerak emas, ulardan ham emas. Yo'q, aslida hayot mana shu mashinani shu ko'rib turgan ayolga berishdan oldin uni boshqada ko'rsatib sinayotgan bo'lar ekan. Qanaqa hissiyot uyg'onadi sanda, ya'ni mana shu san mashina orzu qilsan, boshqa ayolga eri beradi hozir. Qani seni sinab ko'ramiz, ichingda nima his qilasan? Minnatdor bo'lasanmi? Vau deysanmi, his qilasanmi? Bu siqilyapti. Hayot o'ylar ekan endi borliq ongimiz bilan. Demak, boshqaga berdim siqildi, o'ziga bersam yomon bo'lar ekan. Yo'q, agar biz qachonki o'sha boshqada ko'rib turib xursand bo'lsak, bilinglarki, bu narsa yaqinlashib kelyapti. Senga kelyapti. Agarda birovda borida kuyinsak, demak biz hali tayyor emasmiz. Menda ham shunaqani boshqacharoq versiyasi bor. Ha, zo'r narsa aytdingiz. Anaqa qilib ketdim, uyg'onib ketdim. Biz xohlayotgan narsalar bo'ladi. Niyatlarimiz, orzularimiz, maqsadlarimiz, masalan, nimadir mashina obrazni aytaylik, xohlayamiz. O'sha narsani xohlayot sizga kelmayapti. Lekin o'sha narsani sizdan oldin atrofingizdagilarga berar ekan-da, qani qanaqa hislanar ekan bu deb. Atrofingizdagilarga agar olganda bilin, men anaqa qilganimni, men xohlaganim nimaga bunga keldi deb. Eng yaqinligi. Ha, eng yaqinligi dasha dushmaningizga ham berilishi mumkin ekan, yomon ko'rgan insoningizga. O'sha mashina u oldi. Qani, voy, men rosa xohlagandim, mashalloh. Unga nasib qildi, zo'r haydasa mazza qildi desa. Diyomaydiganlar bor-da, mana boshqa holatda bo'lganman-da, to'g'ri. Men ham aytaman. Yo'q, sraz qaysi puliga opti? Qanaqa opti deb muhokama ketadi-da. Qaysi puliga, senga nima? Xuddi shunaqa atrofingizdagilarga birinchi berilar ekan-da, o'sha narsani hislanib ko'ring, minnatdor bo'lsangiz, sizga ham tez orada keladi. А это значит, сана пространственнинги кирвотди.
Nasib etmasa seni hayol ham qildirmas. Men yaqinda lito qizoyman. Chunki yurgan yo'limda hamma ham lito qiz. А у меня на технике лито қыз. Да, машалла, Худо халаса. Кутамыз. Мерседеслики. Илфары танимыз. Лексус хохлердим. Лексус хохлердим. Но это уже приоритет деген нәрсе бар. Мәсәлән, мен 2017-йылда язганымды, Малибу язганман, кейін уже приоритет бойынша Kia-лар уже мәшһүр булып кеткәннән кейін, яңа модель сал қымбатрақ буны алганман да. Ан өзимизнең кимас, четеллеки булсын, Хорасқан дип. Keyin mana odamda 200 sotkada bor paytida o'sha qimmat mashina manga jerskiy bo'lsa yoqadida meni nomimga mashinam gapirsin то есть man o'zim nozik bo'laydi man minib yurgan otim bu bo'lsin то есть ruh bo'lsin degan narsa o'sha yerda Lexus xohlardim но endi komfort bo'yicha уже ли но mana qarzi bor odam Lexus olib kelib berdi то есть pulim o'rniga ну baribir Lexus keldi uni sotib oldim endi hozir ли anaqa qilyapman молодец ostib olay keyin роддомga kirib ketsam keyin kimdir olib haydaydi hazillashyapman но как бы да chiroyliligini qarang нет роддомga yaqin olmoqchiman чтобы ani tuning puninglarga berganimda роддомdan chiqishimga tayyor bo'lib turish uchun keyin yana ishlov berish kerak Машаллах, значит, біз әм лито қыз бұл қалар кәнді, е? Юқады! Юқады! Өзі анақа, орзуыны күшкіне қаламызды, орталы өзі қаққаттану. Амал көшкенден ке отырамызда болар кәнді, ой, қоттар анарсыз өрізам болар кәнді. Есімден шықпетсімен бақшырыға. Оша 18 плюс темасы емді, өзі көп, негатив, хейтлеге сабап болады, так как бізді бұй оналышты илім ео, білім ео, информация ео. Енді-енді кіріп келеді, сексология десе, яке қызларды гинекологқа бой еткеніңізде барыш десе, вай шарманды, ұятсыз зыноге чорлап алса, яқында мен шұнақа хейт күшті де. Или бір баласы бар. Өзім мынандай да, ұшанчым мынандай қалды. Не, не, жас балалары не барды, бір баласы бар. И то нормально образованный болды бізде жасымызда, 12-13 жас пайтымызда. Енді ашық айдын әдейлі, хайз бар, башқа бар, бізі айалымызды, бізі алдымдан текшіріш керек, башқа қылыш керек, эндокринология, тем бөлі химикатлы көп еміз, башқа қыламыз, гинеколог барышымыз керек. Шәне, даже, мәні онам қап, ито, мәрт айал, сізіке қоқшыған, анақа, абар келі. Но мәні қарындашларым раса ғибат қыған. Зато, мән сағыланма. Ғибаты қап кетті. Гинекологияны хақықтан әм яш білін бағылашады де, асыда организм күшкен әлі әлічка дейін бару, гинекологический проблем әлі күшкен әлі әлічка дейін чықады. Яғни қана қасыға, фақат тұрмыш ке, гинекология дегенде фақат тұрмыш ке чыққанна кейінгі масалы деп ойлашады. Үнгечем че, үнгечем шамалашла че, бепүшлік шындан кеп чықпаткені че. Бізі ілімге чарлап өткен пайты, одамда нотуру үшін қалады. Мәселен, сіз әйтуасыз көу, 18 плюс дедіз ма? Оңен ілімі бар көу өз әсілді? Сіз мәні үшінің органы әнақа қылдыңыз? Мысал үшін, бізді яны бітті нәрсе бар, жүдейін бұ нәрсеге әхемет қаратшымейді. Бізді өзбекчілі, көпчілі әсілді болса, енді-енді қам әдзелі яшашқа өтті. Тоғылы, амакивачылы, холавачылы, көпчілі яшашқан, көп бітті қолыды. Халі кечі бар. Но ұжы секен-секен кемай өтім, екі ман көрмейін мамы. Лекен ұшы пайтты қызлығы амакивачылар, амакисіні оғылы тамандан, осырлы яшыген болса, теге жолы қылышкен де. Ұшы нәрсені қызлы етамаген. Мән да консультацияда болды, ақырге. Қазы жүдейім көп. Мән мәште мән өп чыққанда кей, росы көпчілі өчіліп кетті. Теге жолы көрген, екі ростанам ұша зорланген қызлы бар. Оның арсалы бұлан кем шылейді? Сексуалық шылейді. Чүнкі ө травма. Немеге еркелігі өпіліп қолады. Екі набар өт, немеге қызлы жүдейім, немеге өчіліп, яман елге кіріп кетшеді. Все, ма уже яман қызман деген нәрсе, өрлігі установка болып қойген. Бұда тейіп қойсаям, болды, ұят болды, шарманды, ойнасыгем, адасыгем, етмеген. Немегендір көріп қойген, етмеген, өпіліп оген. Бұл бұлан кем ішлейді? Сексуалық ішлейді көп. Азы сексологияге, өке сексологы обар. Психотерапевт ішлейді. Десі, неме дейді? Ой, бұнда немесідір бар екен, не то екен дейді, да? Бізден халқымыз фақат кардиологқа барады, урологқа барады. Кеге анақаға барады, гастроэнтерологқа барады. Немеге, чүнкі біз фақат еш үшін ішлейміз, өзімізден өзіміз давлен яқыламыз, той қылышымыз керек, қой қылышымыз керек. Қачан барыш әдәні ақырға етіп, ұжы пристіп бер атып кәндім.
Ну, енді хар бітті инсан оңлы бір маужудат хысапланады. И бұн арсаны уже конкретно очығайдын білшімізе керек. Сән үчін яшаванмыз дейміз боларымызыге, но боларымызыге өзіміз қатты ең бірінші зияны беру өткенлігімізі өзіміз білмейміз. Бірінші навбатты өші қиянатке үшірегенде, или вот именно өші әрхатырлік мұнасабатларыны, мәне, еркек үйді айалыны өпмейді. Що, Қучада демек? Қучада өпсім ба? Я хап, қатты өпсім. Үші қарай, адамлы неме дейді. Үші яман фікір. А, үйіні ішіде сан өп. Адам йоқ бұ, торысы, ачық айдын. А, кеген ұқыз фарзант жа. Ұқыз фарзант нема қысын. Оғыл нема қысын. Оғыл өпмақ жа, леге рұқсат йо. Эхтирослар, хис-туйғулар кетти, кейін кетти хронический астма, психосоматика, да? Кетти йотал, бронхит, ангина, қаттан кеватты. Бізі фақат топкен пулымызаны аптека білен, клиникаға кеткізамыз. Хотя соғылам яшасай болады. Неме, джинси хайат фақат фарзант күріш үшін берілмеген ку? Бұмызам Аллах етмепті ку, никах қыл. Бұям ибадат демепті ю, то есть, етотті ку, мәселен, никах. Никахлы болса, ибадат. Никахсыз болса, уже зына, гынах. Бұны ем энергия білен, таққасыла келім де, мән түшініп еттім, өтті мені, немеге никахлы болсын. То есть, немеге бізе, мәне, япыра кейінішіміз керек, да? Немеге бізе еркейлерімізні, фарзантларымызні, айлы азаларымызні энергия білен, әне, шу джилмайшіміз білен, энергиямыз, әне, қақылып, шы, эхтирасларымыз білен, ұланы, бізе энергияге тойынтыры берәркеміз. Өші үшін әм, никахы болмаса неме болады? Кетті. Қатта ап кеватты ұвайы. Генетика дейм қарылышып кетеді. Ааа? Спермәлі әче. Қар бір кеген бегені сперме әті натуру нәрсі? Ұям ақсыл қысапланады. Информация бар, ұя дейм, конечно. Ұям ақсыл қысапланады. Спер бар. Малымат бар. Да, өші информация именно түшінчәлі, фікірлі, установкалі, интерпретациялі миядегі, хайат хақыдегі, өші әжірімлі болады, мұхиянатлі қамасы өшетті. Керейлі қызлы бір нәрсе қыламыз қазір. Бітті нәрсе еті. Бітті еті. Декен дақшат информация, білмейм айынды, жүдейім өзі мақфи бұ, еркелі бұ сұрры чықшын вәші қолашмейді. Декен айолы үшін біліп қойсын. Мәші зына қылады ерке кіші. Декен бұл жа ұятсыз ұным, айлы енді. Біз ұят ұйы, аптышадық бісамды. Қойгалы үшін ұят. Расмы, шу зына процесі түгейді үй, мәне мән деген 99% еркек күшейман боларкен. Неме қып қойдым. Қочы қойдым. Мән неште ұжы анализ қалдым бұл арсан. Мәне мән деген, зына болса, ұзыны кі болмаса, неме қып қойдым деген кәп боларкен. Оның үшін әм Аллах әмеге зына қылды өзірді. Да, вот то есть эхтироске берілді, ану бару мені айолы ойламады ма, палан қып ойлайды кеген ойлайды. Просто еркелі өзі теге мені психоханамыз қолымызды. Бізі алдыңнан ойлап, бичіп, түкіп, ұжы қаман арсы стразикларын япыштырып, кеген бітті харакет қылсак, еркелі ғам еші қып оғаннан кеген, айны ма қып ойдым деген. Аны қады, әтшәді, айолы 9 нафсы бір ақылы бар, еркек кішінің 9 ақылы бір нафсы бар, лекен айол кішіні біттегені ақылы, ошы 9 нафсы. Лекен бұ қатта сұр. Қызлы келейлі ма қыламыз? Үнді перед әнік подкастымыз түгәріге яқын. Келейлі шынақы бір техника ма, амалиот ма, ек инсайт ма, немәдірлі берейлікті. Мәні шы подкастымыз түгәші білен оқ, өлі қып көрсін ба? Негатив гумонлары болады ма, йомон фікірлері болады ма, йопшып қойган фікірлері болады ма, ұмма, ічідегі негативларын чықарып тілшесін, ба бізге шүнчек отырген болмейлік. Шүнчек вақыт кетті. Мән бойы еттім, башы да, гәпірірім әлі. Бойы еттім, бітті негатив фікірге, онты позитив фікір, хоп, қанақ қылып. Деген сауал ұйғанады, де, мәнде әмшін ақы бұған, қиым болады башыды. Мәлі бітті негатив фікірге, 5-ті позитив фікір топы. Бізге мәне блогер болғанымызге әмі, екі блогер болмасымна алдынам, әні көчеді кетіп осы, баштан ойын ринген қып қойшады, тік-тік-тік-тік-тік, уай, кей өгенінің қары, уай, мамнақ қойган, уай, шы ем қыджап, уай, мамнақам, оша пайт, уай, машаллах, мамнақ-мамнақы зор екен, қош көзі чыралы екен, да, бітті негатив фікір келді, уай, кейміні қары, да, оша пайт, плюсіні қыдырсы, секен-секен мие ошан арсаге тренировка қылады,
bitta negativ fikr keldimi, 5 ta pozitiv. Sirasi o'zini to'g'rilasin. Astag'firulloh desanda, всё, 5 ta. Keyin uni 10 taga ko'paytirsin, 15 taga ko'paytirsin, sekin-sekin o'sha negativ fikrlar parchalanadi. Bu men o'zim qo'llaganman, to'g'risi. Hozir rostdan ham keladi. Insonmiz, tirikmiz, ayolmiz-da. O'sha payt sirasi men shu texnikani qilaman. Zo'r ishlaydi. Вот просто зор шли. Бренч практика. Мана ўзими фойдаланадиган техникам, мен бут нарсани аниқ биламанки, энергия фикр ва хаёлда эмас, балки биз унга қаратаётган диққатимизда. Тўғри. Мен диққатимни қаниқа қилиб тренировка қилишни ўйлаганман. Менга жудда ҳам кўп келарди, ҳалигача ҳам келади ёмон хаёл. Ўзимга савол берганман. Шунақанги ану заманивий иш, сан тортадиган яна ҳам интересни нарса топишин керакки. Yomon xayoldan bunda o'rnini almashtirish kerak. Men uchun bu nima? Men uchun bu har doim kelajak. Bu kelajakka rejalar. Yomon xayol keldimi? Men sirozni переключать qilaman deb diqqatimni. Men ertaga qatga borishim kerak edi. Men qanaqa mashina haydashni orzu qilayotdim. Men nima loyihalarni orzu qilayotdim? Agar вообще kuchli bo'lsa o'tirib yozaman. Kunlik plan yozaman yoki 50 ta maqsad yozaman o'tirib. Ya'ni shuni olaman deb diqqatimni yaxshi tarafga qarab qarataman. Bugungi kunda Xudoga behisob shukrki, xuddi muskullar qanaqa kachka bo'lsa, ongam shunaqa kachka bo'lgan, ancha kuchliklari kelsa ham sezaman-da, hozir men yomon tarafga qaratdim fokusimni, mash texnika bilan trenirovka qilaman diqqatim. Yaxshi tarafga qaratish. Zo'r, zo'r. Nega sizchi? То есть bular qilgan texnikalardan ham как бы nimasi bitta narsani o'rganib olganman. Endi birinchi navbatda nimalardan o'tdim? O'sha narsaga juda ham katta e'tibor beraman. Qaysi qiyinchiliklardan o'tdim? E shuning uchun ham meni shaxsiy chegaramni buzib, menga negativ fikrlarni quyishga harakat qilayotgan любой bitta u onam bo'ladimi, akam bo'ladimi, erim bo'ladimi, kim bo'lishdan qat'iy nazar sirasi chegarani chizaman. Bu birinchisi. То есть не стоит. Man chekkan og'riqlar, man operatsiyadan o'tganlarim, meni emotsional og'riqlarimga не стоит kimdir ko'chadan olib kelgan negativini eshitish. Bu birinchi eshigimni yopish. То есть сразу aytaman, temani o'zgartiringlar deyman. Bu bitta anaqasi. A ikkinchisi beminnat. Minnatdorman, beminnat sevaman. Bu meni eng sevimli va bir 8 yildan beri ishlatib keladigan texnikam shu. Chunki beminnat, minnatdor bo'lish va beminnat sevgi bu ano ilohiy minnatdorchilik va ilohiy sevgi hisoblanadi va bu любой bitta organizmdagi kasallikni ham, pulsizlikni ham, boshqani ham hamma narsani shpaklovka qilib yuboradigan darajadagi eng kuchli texnikadan bittasi. Beminnat O'shanda mana masdan beminnat minnador bo'ldimmi? Ujichi qilmadi-ya, qo'ymadi-ya, palonchi piston uji sio miya tushunadi beminnat. Yetib qo'ydi-yu. Menga yuqvatdi lekin. Yuqvatdi men beminnat fikrlaringiz. Tushunasizmi? Beminnat sevdimmi? Beminnat minnatdorchilik. Beminnat sevdimmi? Voy, meni sevmadi, quchoqlamadi, o'pmadi, menga podarka bermadi. Voy, men unga 100 dollar berdim to'yiga, u menga 200 dollar qilib qaytarmadi. Ili, хотя бы o'zini o'zi qayt уже yo'q undan. Evaziga hech narsa kutmasdan-da. Ha, bu ilohiy. Alloh uchun. A Allohni sevgisi uchun sevadi. Sizni просто sevaman desam, bu insoniy sevgi bo'lib qoladi-da. Men sizdan nimadir kutib qo'yaman, chunki menda insonman-da, nafsim bor, xirsim bor. O'sh uchun beminnat. Menda hamma narsa beminnat. I kalichistvasini o'zim hal qilaman. Yordam so'raysiz-ku? Necha marta yordam berish o'zimga bog'liq. Masalan, so'radingiz Hozir qila olmayman. Fiziki mana hozir men sizga hech qanaqasiga yordam bera olmaymanmi? Iman kechirasiz, men sizga qila olmayman. Oldimdan aytib qo'ya qol. Xafa bo'lib, menga nima? Qila olmayman, xo'p, qila olmayman. Nima qilay? Rostdan qo'lingizdan kelmaydigan narsani aytasiz-ku? Qila olmayman. Chunki men hozir yordam berib kelganimda o'zim mandaqa yotgandan ko'ra yetaman qo'yaman tinchgina. Xafa bo'ladi-ya deb o'ylama, o'ylamayman. Ertaga men anti yotsam, sen menga kelib yordam bermaysan. То есть мен уже вообще машинақа адекватный анақа қиладиган бўлганман. Қайтанга мендан ўрганиб олганда ҳозир яқинларим нормалми? Нилу жо зўр экан бу одат мутлақ. Шахсий чегарада. Энг зўр нарса ўзи шу. Манча умуман бошқа нарса гапирар эканман де ҳозир. Исал кўпроқ айтар эканман.
hamma negativ fikrlar boya aytdim-ku, o'tmishdan yig'ilib kelgan narsa bo'ladi dedik-ku. Endi men o'zim proraboтканimni gapiraman-da, hozir qanaqa qilib 2 kun, 3 kunda yo'q bo'lib qoldi menda hamma narsa. I kelishi bilan ham bilmayman, men уже ancha bo'ldi yo'qman-da shu narsada. Даже muhokama ham yo'q-da. Вот qanaqa? Men hamma o'tmishimdagi fikrlarni bitta joyga to'plaganman-da. Taxminan 25 yillik deydik-a uni. 28 yillikmi? Yillar davomida to'planib kelganda u. Qopga yig'dingizmi? Yo'q. Men uni tasavvur qildim. Qanaqa bu fikr? Bilaman shu, negativ fikr bu qattan, shaytondan. To'g'rimi? Sizga shayton kelib xila qo'yaradi, quloqingizga unaqami, bunaqami gapiraveradi, to'g'rimi? Keyin men tasavvur qildim. Bu negativ fikrlarning hammasi shaytondan bo'lsa, shayton qanaqa u? O'sha bizga televizorda ko'rsatilgandek tasavvur qilyapman-da. Har safar negativ fikr kelganda, значит, meni yonimga shayton kelyapti. Вот siz yaqinda qilib chiqdingiz-ku? Negativdan. Xuddi shu narsa meni hayotim yonimga keldi, kelyapti deyapman. I men uni xayolan ushab ko'ryapman. Nima bu? Qanaqa bu? Конечно же, qo'rqinchli narsa, типа xayolingizda shayton ushab ko'rish qanaqa yoqimsiz narsa. Keyin aytaman, значит, men davomida sen bilan tanishdim. Negativ fikrlarim rahmatchiligi. Sizlar yillar davomida meni mana shu muvaffaqiyatdan, boshqa narsadan ortda qoldirdinglar. Meni hayotimni zaharga aylantirdinglar. Men sizlar bilan tanishdim. Значит, meni yengayotgan narsa mana shu shaytoniy negativ fikrlik ekanmi? Bo'ldi, tanidim sizlarni dedim. Men sizlarni yo'q qilaman dedim. Tipo praktikada. Keyin aynan shu narsani gapirganimda aytdim-ku, kechasi uxlamadim dedim-ku. Men bildim, shu menda shu narsa uyg'onib ketdi. Va har kuni men istig'for etardim. Aynan men shu istig'for etishim bilan to'xtashni boshladi va shaytondan xohlagan inson qo'rqadi baribir. Negativ kelyotganda tasavvur qiling, sizni shayton quchoqlayapti yoki sizga teginyapti deb. Qanaqa yoqimsiz narsa-ku. Men aytaman, bo'ldi, keldimi, astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh deyishni boshladimmi? O'zidan o'zi bu narsa menda yo'q bo'lishni boshladi. O'zidan o'zi miyam shunchaki xalos bo'lib qoldi-da hamma narsadan. Endi astag'firullohning ma'nosi nima? Tasavvur qiling, sendan kechirim so'rayman, senga tavba qilaman. To'g'rimi? Texnikalarning yana bittasi birovlarni kechirish. O'zingizni zo'r yengil qiladi. Keyincha yana bitta narsani aytib beray sizlarga. Har kuni bab hammamiz ibodat qilamiz-ku, ertalab turishim bilan o'sha ibodatim tugatganimdan keyin endi kelajakka nisbatan gumonimni o'zgartirishim kerak-ku. O'tmishimni o'zi bildim nima u va u bilan istig'for etish, Allohdan kechirim so'rash orqali yengish mumkin ekan. Endi kelajakka nisbatan gumonimni to'g'ri qilsam, chiroyli qilsam, fikrimni sof qilsam, demak, menda hayot chiroyli bo'lib ketaveradi. Nima qilishim kerak? Insonga eng vazli narsa nima? Sog'liq, oil, munosabatlar deylik-ku, pul, xotirjamlik, dunyo, yana nima? Hayot, insonlar, a? Men aytaman, shu paytgacha qaraydigan bo'lsa, insonlar hammasi erkaklar xiyonatchi, yana nimadir nimadir biz уже ustamovka qilib qo'yganmizmi? Men o'shani g'ir teskarisim, har kuni ertalab ibodatimdan keyin insonlar yaxshi, erkaklar hammasi anaqa, nimaydi? Vafoli, ayoliga vafoli, oilasiga mas'uliyatli, men turmush o'rtog'im ham shunaqa. Pul oson yengil keladi. U meni xotirjamlikka erishishimga yoki bo'lmasam saxiy boylardan bo'lishimga sababchi bo'ladi. Hayot, dunyo hammasi oson va yengil deb etishni boshladim va undan keyin alhamdulillah Alloh menga shu narsani berganinga minnatdorman senda deb ominimni qilib turib ketaman. Endi o'sha kuni menda shunaqa yengillik bo'ladi va birdan nega nima deydi? Hamma narsa oson yengildi. Oson hal bo'ladi. Ishlaringiz ham. O'zi oson. Masalan, biz siz bilan o'zimizni tanishtiramiz. Yarim yil oldin ham tanishmas edik, to'g'rimi? Mana shu gumonlarimiz bizani tanishtirdi, mana shu joyga yig'di, niyatimiz, maqsadimiz bir joyga yig'di. Hammasi shunchaki fikrlarni chiroyli qilishdi-da. Вот albatta hammamizning fikrlar, aniq texnikalarimiz bajarib ko'ringlar. Sizlarga manfaatli bo'lsa, kommentda yozib qoldiringlar. Keyincha kelinglar, anaqa so'raymiz. Nima mavzu bo'lagi qiziq? Qanaqa mavzu sizlarga qiziq bo'lsa, kommentda yozib qoldiring. Nima mavzu olib chiqsak, bizni so'kmaysiz desam. Aqlli demaysizlar bizani desam. Qaysi muammolarni
qaysi savollarni javobini qidirsak, yechimini taqdim qilsak, sizlarga manfaatli bo'ladi. Izohlarda yozinglar. Harakat qilamiz shular haqida gapirishga. Biz o'zi farzandsizlik mavzusini ham bugun olib chiqmoqchi edik. Vaqtimiz chunki bu mavzu sizlarga qanchalik qiziq. Bugun o'zi shu mavzuni ham olib chiqmoqchi edik, lekin vaqtimiz chegaralangan. Farzand mavzusi o'zi juda katta mavzu bu. Misol uchun farzandsizlik, bepushtlik bor yoki vikidish nima deyiladi? Vikidish bola tushishi, matka zlopamyatlaydi. Вторичное наха бор, выгодалар бир насалар бор. Икинчи бепушлик, яъни бир марта фарзанд кўриб, кин шу билан болалик бўла олмай қолади. Ёки ўша постоянно мана шунақа бола инфекцияларни психосоматика билан қана қилиб даволаса бўлади. Матка злопамятна эслаб қолади ва болани тушираверади. Хулас бу мавзу жуда ҳам катта. Биз ўзи эфиргача шу нарсани гаплашгандик, лекин вақт етмади. Кейинги сафар балким шу мавзу сизларга қизиқдир, балким психология қизиқдир. Balkim 18 plus qiziqdir da. Uyalmasdan yozinglar. Lekin bitta 12 yillik bepusht anaqa tug'di. Menda ham 16 yillik. O'g'illik bo'ldi. 16 yillik bitta o'quvchim. Alhamdulillah. Allohning izni bilan, Alloh bergan bilim bilan. Biz oddiy bir kichkina sababchimiz-da. Xullas, nima mavzu qiziq. Hammaga rahmat. Bizga ketkizgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Sizlarga ham. Kabinda aqlli desanglar, men sizlardan minnatdor bo'laman. Chunki o'zim aqlli bo'lganman. Aqlli deysa, aqdiman. Bo'ldi, tugadi.